Xabar berib borayotganimizdek, O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev Amerika Qo'shma Shtatlarida amaliy tashrif bilan bo'lib turibdi. Tashrif dasturiga muvofiq 19-sentyabr kuni davlatimiz rahbari Birlashgan Millatlar Tashkiloti Bosh Assambleyasi yalpi sessiyasida nutq so'zlaydi hamda mintaqaviy va global kun tartibidagi dolzarb masalalar yuzasidan o'z nuqtai nazarini bayon qiladi. Mamlakatimiz yetakchisi Nyu-York shahriga tashrifi dasturiga muvofiq yaqin vaqtlar ichida bir qator uchrashuvlar o'tkazadi. Hamkorlik u qaysi formatda bo'lmasin, xoh davlatlararo aloqalar, xoh xalqaro tizimlar doirasi uning rivojida to'g'ridan-to'g'ri mamlakat uchun manfaatli tadrijiylik bo'ladi. Prezident Shavkat Mirziyoyevning Nyu-Yorkka bu galgi tashrif undan kutilayotgan mintaqa ertasidagi niyatlarning global miqyosdagi maqsadlarga aylanishida ahamiyatli bo'ladi deb baholashmoqda ekspertlar. Zero bugun xalqaro hamjamiyat, shu jumladan Birlashgan Millatlar Tashkiloti O'zbekistonni nafaqat jadal rivojlanayotgan davlat, balki mintaqadagi yetakchi, global ahamiyatga molik ko'plab dastur va loyihalar generatori sifatida ko'radi. O'zbekiston tashabbusi bilan qabul qilingan Birlashgan Millatlar Tashkiloti Bosh Assambleyasining 6 rezolyutsiyasini eslaylik. Bu katta natija axir. Jarayon davomiyligidagi harakatlar ham shunday bo'ldi. 2018-yil noyabr oyida nufuzli xalqaro tuzilma shafeligida Orol bo'yi mintaqasi uchun inson xavfsizligi bo'yicha ko'p tomonlama trans fondining tashkil etilishi. O'zbekistonning mamlakat tarixida ilk bor 3 yil muddatga Birlashgan Millatlar Tashkiloti inson huquqlari bo'yicha kengashi a'zoligiga saylanishi. Birlashgan Millatlar Tashkiloti maqsadlari qo'llab-quvvatlangan tashabbusli forumlar. Shavkat Mirziyoyevning bu galgi Tashkilot Bosh Assambleyasi yalpi majlisining umumiy muhokamalarida qatnashishi ulug' yo'lning mantiqiy davomi navbatdagi katta qadam bo'ladi. Endi xalqaro hamjamiyat ishonchi qat'iy bu minbarda mintaqaviy va global kun tartibidagi masalalar bo'yicha aniq yondashuv va dolzarb tashabbuslar O'zbekiston tomonidan yana aytiladi. And it's really fantastic that President Shavkat Mirziyoyev is joining this global convening. Dunyo davlatlari birlashib barqaror taraqqiyot uchun o'z maqsadlarini, tashabbuslarini ko'rsatadigan bu katta yig'inda Shavkat Mirziyoyevning ishtiroki chindan ajoyib. O'zbekiston Birlashgan Millatlar Tashkilotining barqaror rivojlanish maqsadlariga xayrixohligini ko'p marotaba ko'rsatdi. Real harakatlarda olaylik, joriy yil iyul oyida 2030-yilgacha barqaror rivojlanish maqsadlariga erishishni qo'llab-quvvatlovchi yangi O'zbekistonning milliy taraqqiyot strategiyasi qabul qilindi. Strategiya barcha muhim tarmoqlarga e'tibor qaratdi. Bu inson kapitali, iqlim o'zgarishlari, jamoatchilik institutlari, inson huquqlari, jumladan gender tengligi kabi. Bundan tashqari men O'zbekistonning Samarqandda kelgusi yil iqlim o'zgarishlari muhokamasiga bag'ishlangan forum o'tkazish tashabbusini ham qo'llab-quvvatlayman. Davlatingiz bilan yonma-yon turib, uning tashabbuslarini ruhlantirish men uchun sharaf. O'zbekiston Markaziy Osiyoni o'z tashqi siyosatining ustuvor yo'nalishi sifatida ko'radi. Bu minbarda bu takror aytilgan. Birlashgan Millatlar Tashkiloti shafeligida Markaziy Osiyo yagona o'tmish va umumiy kelajak, barqaror rivojlanish va farovonlik yo'lidagi hamkorlik mavzuidagi yuqori darajadagi xalqaro konferensiya o'tkazilish tashabbusi ham davlatimiz rahbari tomonidan shu yerda kiritilgan. Muhim siyosiy voqelik arafasida bu yaqinlikka yangi ufqlar ochish uchun ham yangi imkonlar bo'ladi. Markaziy Osiyo va AQSh formatida ilk marotaba davlat rahbarlari darajasida. Tomonlararo siyosiy muloqot faol, o'zaro munosabatlarni barcha jabhalarda boyitishga xohish ham, sharoit ham, intilish ham bor. Bu xalqaro moliya institutlari bilan birgalikda amalga oshirilayotgan loyihalar va yangi o'sish nuqtalarini ko'rib chiqish jarayonlarida ham kuzatilishi rejalashtirilyapti. Shuningdek, tashrif davomida AQShning yetakchi kompaniyalari bilan yakkama-yakka muloqot asnosida hamkorlikning yangi davri uchun yangi rejalar qilinadi. Eslatib o'tamiz, 2022-yilda mamlakatlar o'rtasidagi tovar ayirboshlash hajmi 486.8 million dollarga yetdi. O'zbekistonda Amerika Qo'shma Shtatlari kapitali ishtirokidagi korxonalar allaqachon 300 dan oshdi. Hamkorlar esa yangi loyihalar uchun imkonlar yanada ko'proq ekanini ta'kidlashyapti. We are an official dealer for Caterpillar equipment in Uzbekistan for mining equipment. Biz O'zbekiston bozorida 20 yildan ortiq vaqt davomida faoliyat yuritib kelmoqdamiz. Biz texnik infratuzilmaga katta miqdorda sarmoya kiritdik. Hamkorlarimizga Amerika Qo'shma Shtatlaridan uskunalar o'rnatish va boshqarishda yordam beramiz. Masalan, Navoiy kon metallurgiya kombinati bilan yaqindan hamkorlik qilamiz. Biz munosabatlarimizni sifat jihatidan yangi bosqichga ko'tarib, iqtisodiyotingizga yanada ko'proq sarmoya kiritish niyatidamiz. Bu hamkorlar barcha xalqaro standartlarga javob beradigan asbob-uskunalar xarid qilish va ulardan foydalanishda yordam beradi va shu orqali texnologik jarayonlar samaradorligini oshiradi. Ishonchim komilki, tashrif doirasidagi tadbirlar ikki tomonlama hamkorligimizni yanada rivojlantirishga xizmat qiladi. Nyu-York yirik
yirik megapolis ya da muhim siyasi muloqotlar markazi. O'zbekiston ishtirokida mamlakatdan 10 ming kilometr masofa uzoqligida nafaqat mamlakat balki butun mintaqa uchun manfaatli bo'lgan muloqotlar boshlanadi bir necha soatlar ichida. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev bugun bir qancha xalqaro tashkilotlar rahbarlari bilan ko'p tomonlama hamkorlikni rivojlantirish borasidagi muzokaralar o'tkazish rejalashtirilyapti. Vaqt hurmatini inobatga olish kerak. Toshkent plus 9 soat tig'iz kun dasturlari hal oldinda. Batafsil ma'lumotlar keyingi efirlarimizda.